Assalomu alaykum ushbu kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz talog'i olib tashlangan bemorlar parhezi. Parhezshunos va fiziologlarning ta'kidlashicha, taloq o'z vazifasini me'yoriy holatda bajarishi, unda kasalliklar paydo bo'lishining oldini olish yoki qaytalanishga yo'l qo'ymaslik uchun maxsus parhezlarga amal qilish kerak ekan. Bu ayniqsa talog'i olib tashlangan kishilar uchun muhim hisoblanadi. Buning uchun avvalo o'zingizga kerakli bo'lgan mahsulotlar ro'yxatini tuzib oling. Ular tarkibida taxminan quyidagilar bo'lishi mumkin. Istalgan turdagi baliq, yong'oq, asal, karam, lavlagi, sitrus mevalar, anor, olma va hokazolar. Parhez davrida ayrim mahsulotlar iste'moli biroz kamayadi. Bunday mahsulotlar sirasiga tuz, yog', go'sht mahsulotlari, suv va muzqaymoqlarni keltirishimiz mumkin. Shunga qaramasdan quyidagi mahsulotlarni iste'mol qilishdan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Bug'doy yoki grechka yormalaridan tayyorlangan bo'tqalar, tuzlangan karam, loviya, sabzi, konservalangan no'xat, pomidor, sarimsoq piyoz, makaron mahsulotlari. Ayniqsa operatsiyadan keyin taloq uchun parhez talab qilinadi. Bu paytdagi oziq-ovqatlar ro'yxati imkon qadar tabiiy mahsulotlardan tashkil topish kerak. Ayni paytdagi parhez tartibiga qat'iy rioya qilish, ayniqsa talog'i olib tashlanganda organizmning o'z vazifalarini me'yoriy tartibda bajarilishiga yordam beradi. Ovqatlanish ratsionining bu tartibda tuzilganligi organizmni kerakli miqdorda oqsil va uglevodlar bilan ta'minlaydi. Faqatgina qaynatilgan va bug'da pishirilgan taomlarni tayyorlashgagina ruxsat berilgan. Bu ayni holatdagi eng to'g'ri yo'ldir. Sabzavotlardan tayyorlangan sho'rvalar, suyuq holatdagi kasha, yog'siz go'sht, yog'siz baliq, sut mahsulotlari, sabzavotlar va yormalar ana shunday mahsulotlar sirasiga kiradi. Parhez davomida iste'moli butkul taqiqlangan mahsulotlar ham mavjud. Ular quyidagilar: qovurilgan, yog'li yoki achchiq ovqatlar, oq undan tayyorlangan non, istalgan turdagi qo'ziqorin mahsulotlari, kofe, shokolad, spirtli ichimliklar, ziravorlar, konservalar, tuxum va gazlangan ichimliklar kiradi.